Shu paytgacha ko'rgan qasr uyinglar bu uy yonida choy damlaydi. Yaxshilab joylashib, hozirdan bitta layk bosib qo'yinglar, chunki bugun sizlar bilan mana shunaqa qasr uyga birgalashib ko'rib chiqamiz. Joylashib olgan bo'lsanglar, mana bu uyga bitta o'zinglar baho berasizlar. Qaranglar, kirganda bittada odam diqqat e'tiborini tortadigan uy bo'lgan. Yer maydoni 33 sotix. Kirishimiz bilan ikki qismga bo'lingan kattagina зеленый zona. Bu uyimizni hali boshlanishi, orqa tarafda basseyn, spa zonalarigacha yaxshilab joylashib, eng yaqin do'stlarga hozir o'zidan jo'natinglar. Marhamat, bu yoq tarafda закрытый парковка qismi, tepasida o'zini отдельный xonalari bor, ya'ni shopirlar uchun ajratilgan xonalar bo'lsa, bu yoqda ko'rasizlar, mana shu yerda зеленый zonadagi daraxtlarni o'zi ham falon pulli daraxtlar. Xo'p, bu yoqda esa открытый навес ostida bemalol to'rtta, beshta mashinalarni solib qo'ysanglar bo'ladi. Kelinglar, sizlarga uyimizni orqa tarafidan, ya'ni spa zonadan boshlab ko'rsatib beraman. Ko'ryapsizlar, uyimizdagi asosiy qismiga ikkita joydan kirsanglar bo'ladi. Ana endi sizlar bilan birgalashib orqa tarafdan ko'rsataman. Mana bu зеленый zonani qarasanglarchi, bunday odam ko'rib ko'zi maza qilib dam oladi. Bu yoqni olgan odam yana chiroyli qilib bog'lar qilib yuborsa bo'ladi. Навес ostida aytib o'tganimdek, bemalol uchta, to'rtta mashinalar sig'ib ketadi, avtomatik darvozalar qilingan. Mana shunaqa, qaranglar, oila davrasida mana bu yerda tapchani qo'yib o'tiradigan joy bo'lgan, juda chiroyli. Ayniqsa yozda mana shu joy manimcha zo'r bo'lsa kerak. Hamma joyi mana tosh, bu yerda oddiy narsa ishlatilmagan. Bu yoqda ham зеленый zona ko'ryapsizlar. Uyimizda naqd ikkita zal bor. Agar mehmoninglar ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana birinchi zal, hozir sizlarga o'sha zalimizni ham ko'rsatib beraman. Lekin mana orqa tarafini ham o'zinglar bitta ko'rasizlar, зеленый zonani ham orqa tarafdan ayashmagan. Eng qizig'ini aytay, mana bu bralar boru, uyimizga shunaqa shom payti juda chiroyli ko'rinadi. Ayniqsa qaranglar, archalar qimmat qimmat ekib qo'yilgan. Qani, marhamat, bu esa uyimizni mana shunaqa ikkinchi zal, ya'ni ko'chadagi. Hozir sizlarga основной zalga ham ko'rsataman. Marhamat, qaranglar, kattaligini qarasanglarchi, bemalol bu yerda 20 kishilik mehmonlarni kutib olsanglar bo'ladi. Va bu yoqda yana bitta oshxona. Bu yerda endi mana shunaqa поварликlar uchun отдельный, masalan, yig'in qilsanglar ham, hovlini o'zida ham qilsanglar bo'ladi. Mana shunaqa katta katta bazmlar uchun ajratilgan. Bu yoqda esa санузел joylashtirilgan. Ana endi kelinglar, sizlarni spa zonani ko'rsataman. Eng katta ko'rgan spa zonanglar nechiga nechi basseyn ko'rgansizlar? Qani, kelinglar, o'zinglar bitta ko'rib baho berasizlar. Marhamat, 22ga 8 basseyn. Basseynni kattaligini ko'ryapsizlarmi? Manimcha, bu nariyog'iga ikki marta borib kelsanglar, o'zi shundoq out bo'lsanglar kerak. Ho'p, bir boshidan ko'rsatib beraman. Kirib kelar ekanmiz, marhamat, душевой larga mana shunaqa joylar tashlab ketilgan. Bu yoqda уже mana раздевалка. Ho'p, birinma ketin aytamiz, basseynimizni полностью ham qishin, yozin sizlarga xizmat qiladi, полностью isitadi, isitish tizimiga ega. Yana bitta душевой, финский sauna bor. Bu yoqda турецкий sauna, o'sha ko'pchilik yoqtiradi, akalarimizni пар ni maza qilib dam oladigan joy qilib qo'yishgan. Qaranglar, juda yam chiroyli, hammasi qo'l mehnati va professional ustalar tomonidan bu san'at asari, anavi san'at asari qilingan. Marhamat, bu yoqda ham mazza qilib stol stul qilib qo'ysanglar, mana shunaqa spa zonada oila davrasida deysizlarmi, do'stlar davrasida deysizlarmi, maza qilib dam olib o'tirasizlar. Lekin basseynni kattaligiga o'zinglar bitta baho berasizlar, yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yasizlar. Ana endi ketdik, uyimizni основной, ya'ni asosiy kirish qismidan boshlab ko'rsatib beraman. Uyimizda hamma elementlari сусальный tilla ishlatilgan. Va bu yoqdan, podvaldan tushsanglar, uyimizni podval qismidan, ya'ni asosiy binodan chiqsanglar bo'ladi. Mana buni qaranglar, bu esa bizani uyimizni kirib kelish xoll qismi. Qaranglar, shunaqa ham katta xoll bo'ladimi? Hammasi qo'l mehnati, ya'ni mana bu yerda ko'rayotgan sarg'i elementli, bu oddiy sarg'i emas, сусальный tilla ishlatilgan, juda yam ko'p mehr ketgan. Ko'ryapsizlar, kenggina xoll sizlarni kutib oladi. Kelinglar, birinchi bo'lib sizlarni ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonadan boshlab ko'rsataman. Ayollarimiz shu joyda yoqqan bo'lsa, laykni bittada qizartirib tashlaysizlar. Ho'p, qaranglar, oshxona jihozlarini ko'ryapsizlar. Marhamat, sizlar orzu qilgan keng oshxona mana shu, bundan zo'ri bo'lmasa kerak. Endi bitta layk bosib qo'yasizlar. Ho'p, oshxona jihozlari ham hammasi брендовый. Mana bu yerda двойной mana bekitilgan холодильник larga ham o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar, judayam chiroyli. Va qaranglar, shu eshikni ortida, ya'ni yozgi oshxona. Marhamat, yozgi oshxonasini ham o'zinglar bitta ko'rib baho berasiz. Bu yoqda ham hamma sharoitlar qilib qo'yilgan, ya'ni yozgi oshxonada mana to'g'ridan to'g'ri ko'chaga eshik tashlab ketilgan, uy ichida emas, to'g'ridan to'g'ri yig'in qilsanglar, bemalol mana shu yerdan ham foydalansanglar bo'ladi. Kengligini ko'ryapsizlar, bu yoqda Wi-Fi hamma. Sharoitlar qilib qo'yilgan. Oila davrasida mazza qilib mana shu yerda stol qilsanglar, televizorlarga точка lar hamma joyi tashlab ketilgan. Ana endi kelinglar, sizlar bilan birma ketim birinchi etajimizni xonalari bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana shunaqa birinchi yotoqxonamizni. Bu hammasi ko'rayotganingiz гардеробный bo'lyapti. Keyingina yotoqxona ko'ryapsizlar, orqa tarafga qaragan oyna va o'zini ichida санузел. Санузел ham judayam kenggina qilingan. O'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar, judayam аккуратный, shaxsan manga yoqdi. Birinchi etajimizni o'zida naqd uchta yotoqxona mavjud, lekin mana bu yerdagi kolonnalarni qaranglar, juda chiroyli, juda богатый вид beryapti. Va mana ikkinchi yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizni o'zini ichida, marhamat, гардеробный si, oynalar qilingan va shuni yonida санузел. Санузел ga e'tibor bersanglar, bir biridan ajralib turadi, har bitta санузел o'zigacha did beradi. Va bu uyimizda hamma, masalan, теплый пол ni, ya'ni xona haroratini mana shu datchik orqali boshqarsanglar bo'ladi. Va oxirgi yotoqxonamiz, bu ham o'zini mana shunaqa гардеробный si bilan kenggina yotoqxona. Bitta narsaga e'tibor bersanglar bo'ladi, hamma joyi kichkina xonani ko'rmaysizlar, hamma joyi keng, to'g'ri to'rtburchak xonalar. Bu yoqda уже vanna и плюс душевой kabinalari bilan tayyor. Endi sizlarga videoni boshida aytganim, bu uyda ikkita zal bor deb. Ana endi kelinglar, sizlarni ikkinchi zal bilan tanishtirib o'taman. Bu yoqda mana shunaqa veranda qilib qo'yilgan, verandaga chiqib ketsanglar ham bo'ladi, ya'ni yozda o'tiradigan. Kelinglar. Ho'p, mana bu yoqda tashqaridan, ya'ni hovlidan to'g'ridan to'g'ri kirish uchun zalimizga joy tashlab ketilgan. Mana bu yoqda гостевой, ya'ni mehmonlar uchun ajratilgan санузел. Hamma ko'rayotganinglar susanli tillardan foydalanilgan. Marhamat, bismillah deb zalimizga kiramiz. Zalimizni ham kengligiga o'zinglar baho berasizlar. Обой lar ham yaxshisi qo'yilgan, juda sifatli, juda богатый вид berib turibdi. Mana bu lyustrani o'zi ham bir palon pul turadi, endi hammasiga narxiga to'xtalib o'tilmayman. Juda yam chiroyli ko'rinyapti. Ana endi kelinglar, sizlar bilan birgalashib uyimizni ikkinchi etajini ko'ramiz. Qani, bo'lmasam ketdik. Uyimizni qaranglar, ikkinchi etajda ham mana shunaqa keng xoll mavjud. Gap bo'lishi mumkin emas, chunki bu uyimizni yashash maydoni naqd 1500 kvadratni o'z ichiga oladi. Kelinglar, birinchi bo'lib mana shu zinadan boshlab, mana shu xonadan boshlab ko'rsatib beramiz. Kelinglar, qani, bismillah. Bu xonamizni zo'r tarafi, qaranglar, kirishimiz bilan bu yoqda bolalar xonasi bo'lyapti. Kelinglar, bolalar xonasida, ya'ni bu yoqda o'zini shaxsiy гардеробный si, oynalari bor va bu yoqda родительский xona. Masalan, bolangizni yoningizda, masalan, chaqaloqliklar bor, boshqa xonasiga ko'chirgisi kelmaydi, shundoqqina yonida eshigi yo'q xona bo'ladi va mana o'zini ichida shaxsiy санузел largacha tayyor holda turibdi. Xonalarni размер ini ko'ryapsizlar, standart, bir xil, bu yoki bittasi kichkina yoki bittasi katta emas, hammasi kenggina qilingan. Va bu yoqda yana bitta kattagina yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizdan to'g'ridan to'g'ri terrasaga chiqadigan eshik tashlab ketilgan. Kelinglar, birinchi bo'lib sizlarni mana shu гардеробный dan boshlab ko'rsatib beraman. Гардеробный simizga ham o'zinglar bitta baho berasizlar, juda chiroyli qilingan гардеробный lari ham. Va bu yoqqa keladigan bo'lsak, o'zini ichida санузел i, санузел i ham juda yam chiroyli, gap bo'lishi mumkin emas, lekin tanlangan rangiga o'zinglar bitta baho berasizlar. Bilsanglar agar, high tech, neoklassika, fusion stildagi interyerlar qilishyapti, lekin bilasizlar, klassika hech qachon o'lmaydi, shuni esinglarda tutinglar, klassika umuman o'lmaydi. Va bu yoqda, marhamat, вид ini o'zinglar bitta baho berasizlar, judayam chiroyli, judayam keng uy. Ho'p, kelinglar, endi narigi xonalarni ham ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Marhamat, uyimizda agar uydan chiqmay ishlayman deydiganlar uchun tayyor ofis kabinetlargacha, marhamat. Qani, bismillah. Mana bu sizlarni shaxsiy kabinetinglar bo'ladi inshaalloh. Ko'rayotgan bo'lsanglar, aka, hammamizga nasib qilsin. Bu yoqda Wi-Fi, televizorlargacha joy tashlab ketilgan. Xo'p, va eng oxirgi xonamiz bo'lyapti bu yoqda. Bu yoqda ham xuddi shunaqa joy, ya'ni yotoqxona, yotoqxona o'zining ichida санузел i bor, ko'rib turganinglardek. Va shuni yonginasida. Yana bitta детский yotoqxona. Aytib o'tganimdek, o'sha sharoitlar qilib qo'yilgan, shkaflar, bu yerda ham hamma sharoitlar qilib qo'yilgan, televizorlarga joy tashlab ketilgan. Ana endi bu uyimizni podvaliga yo'l olamiz. Podvalida bundan qiziq narsa sizlarni kutyapti. Qani, ketdik. Bu esa uyimizni podval qismi. O'zinglar bitta baho beringlar, podvaliga qaranglar, shuncha mehr, juda chiroyli. Xuddi birinchi etajga qanaqa mehr berilgan bo'lsa, podvalda ham bundan kam mehr berilmagan. Kelinglar, birinchi bo'lib mana shu zinadan xonadan boshlaymiz, zinani yonidagi xonadan. Bu ya'ni bizada uyimizni прачечный si. Qaranglar, qanaqa keng qilingan, judayam zo'r, sharoitlar juda maksimum darajada qilib qo'yishgan. Bu yoqda endi judayam ko'p xonalar bor. Ho'p, котельный sini ko'rsatib o'taman. Bu yoqda котельный si bo'lyapti. Bu yoqda уже xonalar juda ko'p xona. Endi agar ko'raman desanglar, bemalol kelib уже ko'rsatamiz. Mana bu yerda уже yana bitta xona bor. Уже olgan odam o'zini xohish istagiga ko'ra qaysi xonani nimaga ishlatishni o'zi hal qiladi. Bu yoqda podvalimiz uchun ajratilgan санузел. Marhamat, o'zinglar baho berasizlar. Va yana bitta katta mana shunaqa keng xona. Bu lekin kinozal emas, hozir kinozalga alohida to'xtalamiz. Buni olgan odam тренажёрный zal qilib qo'ysa bo'ladi. Ana endi hamma kutayotgan kinozalga olib o'taman sizlarni. Bu yoqdagi xonalar, bu yoqda bitta katta mana shunaqa гардеробный xonamiz. Marhamat. Endi bunaqa uyda turasizu, bunaqa garderobingiz bo'lmaydimi? Hamma qishki, yozgi kiyimlaringiz bemalol sig'ib ketadi. Va marhamat, bu yoqda ham yana bitta xona mavjud. Marhamat, sizlar kutgan kinozal. Bu yoqda eng maksimum sharoitlar qilib qo'yilgan, ya'ni ishdan kelib mana bunaqa oyoqni cho'zib, o'zinglarni yoqtirgan kinoinglarni oila davrasida ko'rishga nima yetsa, ha, четкий proyektorlar qilingan, полный mana shu xonamizni шумоизоляция qilingan, akustikani ham eng мощный lari terilgan. Gap bo'lishi mumkin emas, maroqiy hordiq olish uchun bundan zo'r xona bo'lmasa kerak. Ho'p, uyimizni ko'rdinglar. Yashash maydoni 1500 kvadrat, xonalar soniga keladigan bo'lsak, 10 ta xona bo'lyapti. Ho'p, yer maydoniga keladigan bo'lsak, 33 sotixni tashkil qiladi. Bu uyimiz Mirzo Ulug'bek rayoni, Центр Луначарский da joylashgan. Mana shunaqa fayzli xonadonlarni qidirayotgan do'stinglar bo'lsa, hozir o'zida shunday jo'natib, niyat qilganlar bitta layk bosib, inshaalloh hammamizga shunaqa uylar nasib qilsin deb bitta kommentariyada yozib ketamiz.